aytadiki, sen Abu Hanifadek bo'ldingmi, juda aqllilik qilasan deydi. Yo'q, albatta Abu Hanifadek bo'lganimiz yo'q. Lekin ayni paytda siz Shofiydek ham bo'lganingiz yo'q. Yoki bir Moliki mazhabni egasi kelsada, hammalaring Imom Molikdek bo'ldilaringmi, nima ixtilof qilyapsizlar, tez Imom Molik mazhabiga o'tlaring desa. Nima uchun bir masalan ko'chaga chiqib bir Olloh Iso Ollohni o'g'li degan odamga hech narsa deyolmaysiz? Ko'chada qancha noshariy ayollar yuribdi, ro'molingni o'ra, avratingni to's deyolmaysiz. To's deyolmaysiz. Bizni shu qalbimiz shu kabi tor bo'lib ketdiki, bitta mo'min birodarimiz bilan masjidda bitta safda turolmay qoldik. Ixtilof nimadan desangiz, ixtilof mustahabda, ixtilof mazhablarda bor bo'lgan qovullarda, ishlarda bo'lyapti. Modam to'rtta mazhab bo'lgandan keyin o'sha to'rtta mazhabni qaysisiga amal qilsa ham ahli sunna val jamoatdan bo'ladimi shu odam? Nega terrorchi bo'lishi kerak? Nega u odam buzg'unchi bo'lishi kerak? Nega terrorchi bo'lishi kerak? Nega u odam buzg'unchi bo'lishi kerak? Ixtilof chiqaryapsan sen. Ixtilof o'zi chiqib bo'lganku o'zi. O'zi bor, o'zi siz to'rtta mazhab deb aytyapsiz-ku. To'rtta mazhab degani ixtilof degani. Kim Hanafiy mazhabidan boshqa mazhabga amal qilsa, u terrorchi bo'ladi degan. Bu qanaqa tushuncha, qanaqa saviya bu? Uni terrorga mazhabda nima aloqasi bor? Bu fujurlikdan boshqa narsa emas, bu fojirlik bu. Bu narsa qip-qizil, ochiqdan ochiq johillik. Bismillahirrohmanirrohim. Demak, masalan, fiqhiy ixtiloflar bo'ladi-ku. Fiqhiy ixtiloflardagi tortishuvdagi bizni yechimimiz Alloh va Rasuli bo'lishi kerak. Ya'ni Alloh va Rasuli degani Allohning kitobi, Rasulning sunnati. Qaysi mujtahidda aytgan gapi Allohning kitobi, Rasulning sunnatiga ochiq to'g'ri kelsa, bo'ldi, o'sha olinadi. Endi birov aytadiki, sen Abu Hanifadek bo'ldingmi, juda aqllilik qilasan deydi. Yo'q, albatta Abu Hanifadek bo'lganimiz yo'q. Lekin ayni paytda siz Shofiydek ham bo'lganingiz yo'q. Siz nima qilyapsiz? Siz Shofiyni gapini olmayapsiz-ku, yoki bu Abu Hanifani olmayapti. Yoki bir Moliki mazhabni egasi kelsada, hammalaring Imom Molikdek bo'ldilaringmi, nima ixtilof qilyapsizlar, tez Imom Molik mazhabiga o'tlaring desa. Avval Imom Molikdek bu, keyin ixtilof qil desa, nima deymiz unga? To'g'ri, Imom Molikdek bo'lolganmiz yo'q, lekin Imom Molikdek bo'lgan odamlar ixtilof qilgan u kishiga. U bir-biri bilan ixtiloflashgan katta aimmalar, bu ijtihod bo'lgandan keyin mazhablar. Birinchidan mazhab to'rtta ham emas. Yuzlab mazhab bor. U mana nari, mana beri deydigan emas, yuzlab mazhablar bor. Ular bir-biridan unisi ustun, bunisi ostin deyolmaysiz. Masalan, Avzoiyning mazhabi bor, masalan, Abdulloh ibn Muborakning mazhabi bor, Sufyan Savriyni, Sufyan ibn Uyaynani mazhabi bor, Lays ibn Sa'dning mazhabi bor. Imom Buxoriyning mazhabi bor o'zini, masalan. Imom Buxoriy mujtahid olimlardan deyiladi. Mana fiqh u kishini mana nimasida, u kishini sahih to'plamida fiqhini ko'rasiz. Xullas, ya'ni mana shunday tortishuvlarga chek qo'yayotgan narsa Alloh va Rasuliga qaytarish. Mana bu odam salomat qoladigan va oyatga, dalilga amal qilgan odam mana shu odam bo'ladi. Bu narsa juda katta asl va o'rtamizdagi katta tortishuvlarga chek qo'yayotgan narsa bo'ladi. Alloh va Rasuliga qaytarish. Shunga amal qilmagandan ko'ring, hozir qancha to'polanglarda yashayapmiz. Masjid bo'lib turib bir-biri bilan urushyapti odamlar. Qancha-qancha xudandachiliklar buzilib ketdi. Musulmonlar o'rtasidagi qancha kelishmovchiliklar bo'ldi. Yana qiziq joyi, masjidda, bitta masjidda turib o'zini birodari bo'lgan Shofiy mazhabga amal qilgan odam bilan birga namoz o'qiy olmaydi bu odam. Agar o'sha bilan birga namoz o'qisa, u asabi ko'tarmaydi, uni urgisi kelib ketadi o'sha odamni. Mana haramga borganingizda ko'ryapti, dunyodan kelgan musulmonlar bitta imomni orqasidan namoz o'qiyapti, bo'lar ekan-ku. Nima uchun bir masalan ko'chaga chiqib bir Olloh Iso Ollohning o'g'li degan odamga hech narsa deyolmaysiz? Ko'chada qancha noshariy ayollar yuribdi, ro'molingni o'ra, avratingni to's deyolmaysiz. U birodaringiz kelib safda, bitta safda namoz o'qiyapti. Xo'p, omin desa, u bir ahli ilmlardan so'rang, qani nima degani omin degani, bu to'g'rimi, noto'g'rimi desa, yo'q, bor bu Shofiy mazhabda, Hanbaliy mazhabda bor omin deyish desa, sizlarda ham bor. Sizlarniki faqat maxfiy aytadi, ularniki jahriy aytadi. Hech narsa o'zgarmaydi bu bilan. Bo'ldi, olam guliston. Kimdir rafileden qilyapti, kimdir qilmayapti. Rafileden qilish Imom Shofiy mazhabida bor. Imom Ahmadda bor rafileden qilish. Imom Molik bilan Abu Hanifada rafileden mansux bo'lgan deydi. Bo'ldi, bu ham ijtihod bu. Bu mazhabga bu amal qilyapti, bunisi bu mazhabga amal qilyapti. Ikkala mazhabda ham o'zini kelib chiqish dalillari bor. Birov birovni malomatlashi bu joyda noto'g'ri. Ana shu uchun bizga eng kerakli bo'lgan narsa xilofni yo'qotishni yo'lini o'rganish emas. Xilofga muomalani bilishimiz kerak. Bag'rikenglikni o'rganishimiz kerak. Biz shunaqangi ummatimizki, agar biz yahudiya ayolga uylansak, o'sha bilan yaxshi er xotin bo'lib yashay olishimiz kerak. Nasoro ayolga uylansak, yaxshi er xotin bo'lib yashay olishimiz kerak. Agar yahudiy bilan qo'shni bo'lsak, chiroyli qo'shnichilik qila olishimiz kerak. Bizni qalbimiz shu kabi tor bo'lib ketdiki, bitta mo'min birodarimiz bilan masjidda bitta safda tura olmay qoldik. Ixtilof nimadan desangiz, ixtilof mustahabda, ixtilof mazhablarda bor bo'lgan qovullarda, ishlarda bo'lyapti. Bir-birimizni o'ldirsak agar iloji bo'lsa, shu qurol bersa otib tashlasak o'shani. Chunki shu yonida turgan odamni namozda turgan joyida og'ziga shunday qattiq kuch bilan urib, yana ustiga borib turib tepalayotgan odam, agar miltiq bersangiz, ot desangiz, paq otib tashlaydi shuni. Katta bir qahramonlik ko'rsatgan deb hisoblaydi o'zini. Mayli bu johil odam ekan bu. Lekin bu yoqdagi ahli ilmman degan odamlar, bunda fiqhni tushungan odamlar, mazhablar tarixini tushungan odamlar buni tushuntirib berish kerak, buni ixtilof nima va ixtilofga muomala qanday bo'ladi. Har kuni masjidlarda aytilyapti, 4 ta mazhab haq, ahli sunna val jamoa 4 ta mazhab. Modam 4 ta mazhab bo'lgandan keyin o'sha 4 ta mazhabni qaysiga amal qilsa ham ahli sunna val jamoatdan bo'ladimi shu odam? Nega terrorchi bo'lishi kerak? Nega u odam buzg'unchi bo'lishi kerak? Ixtilof chiqaryapsan sen. Ixtilof o'zi chiqib bo'lgan-ku o'zi. O'zi bor, o'zi siz 4 ta mazhab deb aytyapsiz-ku. 4 ta mazhab degani ixtilof degani. Mana shu 4 ta ixtilofdan bittasiga amal qilyapsiz. Bo'ldi. Sizni malomatlayotgan odam o'zi malomatlangan bo'lishi kerak. U noto'g'ri bo'ladi. Ana shu narsani tushunmasligimizdan qancha boshimiz baloga kirdi. Musulmonlar haligacha shu to'polangda yuribdi. Bizni o'rtamizda birlashtirayotgan narsa to'g'ri ilm, to'g'ri tushuncha, ixtilofga bo'lgan ilm nima bo'ladi? Ana shuni bilsak, olam guliston. Kim Hanafiy mazhabidan boshqa mazhabga amal qilsa, u terrorchi bo'ladi degan. Bu qanaqa tushuncha, qanaqa saviya bu? Ko'rmaysizmi diyorlarda qancha Hanafiy emas diyorlar, masalan, Misr Shofiy masalan, Jazoir, bu yoqda Tunis, bular hammasi Molikiy mazhab. Bu yoqda Saudiya Hanbaliy mazhab. Terrorchi bo'lib ketyaptimi shular? Xalq davlatga qarshi ko'tarilib ketyaptimi? Uni terrorga mazhabda nima aloqasi bor? Bu fujurlikdan boshqa narsa emas, bu fojirlik bu. Ya'ni mazhabni hech qanaqangi terrorga uzoq yaqindan aloqasi yo'q. Hanafiy mazhab bo'lsa, mani masalan Hanafiy mazhabdagi odamlarni haligacha terrorchi deyishardi. Bu terrorchi bular deb turib. Endi qarasangiz, yo terrorchi emas ekan deyilyapti. Ana shunday, ya'ni bu narsani mazhablarni hech qanaqasiga bu terrorga aloqasi yo'q. U terror umuman boshqa narsa u. Uni millati ham yo'q, uni mazhabi ham yo'q uni. Ular bir ma'siyatda yurgan fojir odamlar ular, terror degani. O'zini shahvati uchun, o'zini ishi uchun Alloh va rasuliga osiy bo'lgan, hech narsaga qaramaydigan, haqni ham, botilga ham qaramaydigan odamlar ular. Uni nima aloqasi bor bu yerda sunnatga amal qilayotgan, namoz o'qiyotgan odamga nima aloqasi bor uni? Mazhablarga nima aloqasi bor uni? Bu narsa qip-qizil, ochiqdan ochiq johillik. Ana shu narsani tushunsak agar va tushuntira olsak, bag'ri keng bo'ladi. Musulmonlar bir-birini malomatlamaydi, hamma narsa joy-joyiga keladi.